Bizni kuzatgan obunachilar, bizda tovarlarimiz nihoyatda arzon va qulay narxlarda boshlandi yana. Kelib bemalol ko'rishinglar mumkin. Narxlari qanaqa, obunachilarga aytib qo'ying. Oka, mana shular. Buni ishlab chiqarish emasmi Yo'q, bular? Bular Xitoy davlatidan o'zimiz olib kelamiz. Nihoyatda zo'r, o'ta sifatli narsalar. 70 ming so'm narxi ikkitaligi. Ikkitaligi, ha? Uchtaliklari 80 ming so'mdan bo'ladi. Xo'p, buni ko'pchilik savol berishdi. Qayermisizlar? Qayermisizlarimiz ikkitaliklari 100 ming so'm, o'tiborlari. Uchtaliklarimiz 110 ming so'mdan. Bular качественный, eng zo'rlari. Shunda Xitoykida bular, to'g'rimi? Bular Xitoydan, bu samolyotda kelgan, bular eng originallari. Bu yerda har xil расцветка larimiz bor. Xudo xohlasa, sifat качество siga garantiya, cho'zilib, rangi o'chib, u bu bo'ladigan bo'lsa, yo'l kirasigacha qaytarib beramiz. Bu Bomba ekan bemalol. Narxlari, ha? Hammasidan bor. Bemalol kelib, ko'rib olishinglar mumkin. Shunda savdogarlarga sal qulayroq qilib berasizlar, da? Savdogarlarga 5 ming so'mdan o'tib beramiz. O'tib beriladi, ha, Albatta. narxlarni, ha? Kelib bemalol xarid qilishinglar mumkin. Bo'ldi. Manzilingizni aytib qo'ying. Manzilimiz Namangan shahar, Sardoba biznes markazi, 8-do'kon. Omad, lekin. Hammaga omad. Bemalol kelib ko'ringlar.